7 million 900 lik набор imizni 5 million 650 ming so'm aytib berdik, obunachilar. 5 million 650 ming so'mni ichine Novla kiradi desangiz, hozir ko'rsatib beramiz. Ini Kiberi коляска miz, Kiberi коляска, balonlar yumshoq, корзина lari katta, sumkasi bor, одеяло bor, ruchkasi eldan o'tib qaytadi. Главный si, eng sifatli transformer коляска lardan biri hisoblanadi. Keyin yanına ходунок imiz yine iç aylanadigan, bo'ylari past baland bo'ladi. Bu ходунок ham eng sifatlisidan g'allar. Beshikimizga keladigan bo'lsak, oltin beshikimiz, teni ko'rpachalari ichi ikki qator, ustini tullari shunday zo'r bo'ladi. Keyin yanına yana bir vaz oldilar. Bu стульчик imiz. Стульчик imiz ham качеля bo'ladi, ham stol bo'ladi. O'zgargan varianti, простой idan emas, yaxshisidan. Hamma oxirgi mittvay shkafimizni yaxshisidan berdik enang. Eng zo'ri MDF shkafimiz. Bu ham shu komplektning ichida. Oxirgi modadagi, oxirgi fasondagi eng zo'r электронный belanchaklarimizdan biri Cool Baby 2025 toza model. Teylarning корзина lari bor, baland past bo'ladi. Ham manej, ham belanchak bo'ladi. Hamma oxirgi 10si birda vanna набор imiz. Bu komplektimizga keladigan bo'lsak, bu kichkintoy Abu Bakr uchun oldilar. Bu доставка miz Bog'ata. Подписчик imiz ham vaqt bizani kuzatadi ekanlar. Shuning uchun chiroylatib, hamma narsani yaxshisidan tavsiya etdik. Bu набор larni yana arzonlatish mumkin, lekin sifati shunga yarasha past bo'ladi. Reklamada ko'rganda qimmat-ku, qimmatroq-ku deyishlaringiz mumkin. Bizani do'konimizga kelsangizlar, arzon ham bor, qimmat ham bor. Hammasini solishtirib, farqini tushuntirib beramiz sizlarga. Hammangizni kutamiz, hammangizga rahmat.